Nurik Studio, yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlarga yangi ayiqlarni olib keldik. Agarda sizlarga beshik to'y, sunnat to'y va tug'ilgan kunlar ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsinlar, chiroyli qilib animatorlar bilan tug'ilgan kunimizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlik hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Orzu to'yxonasida xizmatdamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Tabrik loyihamiz kirib tayoqda bo'ladi. Onamiz bor ekan. G'ulomdan onamizni tug'ilgan kunlarini tabriklaymiz. Umr yoshlari uzoq bo'lsin. Yuzga kirsin. Farzandlar nomi bilan boramiz. Oilasi nomi bilan ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Xudo xolasi tug'ilgan kunini chiroyli qilib Nurik Studio o'tkazib beradi. Ota-onalarimiz omon bo'lsin. Hamisha yuzga kirsin. Tabriklar qilar kerak bo'lsa bemalol Nurik Studioga telefon qilsangiz, sizlarning ham farzandlaringizni, ota-onalaringizni tug'ilgan kunini chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Instagram kanallarimiz bor. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Yangi videolarimizni kuzatib borasizlar. Instagrami borlar. Hammaga omad bu ikkinchi tabriklar qilamiz. Kuzlashda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tug'ilgan kuningizdan tabriklayman. Yuzga kiring, baxtimizga sog' bo'ling akamdan. Aka tabriklayman. Baxtingizga sog' bo'ling. Ahdi chavdan qolmasin. Rahmat. Aba tabriklayman tug'ilgan kuningizga. Umr uzoq bo'lsin akamdan. Keyin qaytaraman. Aldimizda ham ekan sog' omon bo'laman. Voy, bunday tug'ilgan kunlar meni ko'rgan. Yurakim devasi Yeah.
Thank you.
Bye.
Thank you.
Шохров ремикс.